Amerika'daki Yellowstone Milli Parkı bütün dünyaya mashhur. Arxeologlarning aytishicha, bu hududda kamida 11 ming yildan beri yashab kelgan tub amerikaliklar shu maskanlarning ajralmas qismi. Yellowstone Milli Parkka aylantirilganida bu yerlarda yashagan tub amerikaliklar boshqa hududlarga majburan ko'chirilgan. Park tashkil etilganiga 150 yil bo'ldi. Sanani birgalikda nishonlash uchun tub aholi ham taklif etildi. Yubiley doirasida turli madaniy tadbirlar tashkil etilyapti. Tub aholining urf-odatlari namoyish etilyapti. Tarixi hikoya qilinmoqda. Bu maskanlarning tub aholisini majburiy ko'chirish 19 asrning oxirlarida boshlangan. Vaynona Tindorning oilasi ham o'z vaqtida bu yerlardan quvilgan. My grandma told me not to come here. Buvim bu yerlarga qaytib bormasligimni aytardi. O'sha kunlar haqida gapirmaslikni so'rardi. Chunki bu uning uchun yomon xotira edi. O'z vatanidan siqib chiqarilgani. Bu yerlardan ketishni buyurishgan unga. Hech qachon qaytib kelmaslikni. U hech qachon qaytib kelmagan, deydi ayol. Rassom Evan Thompson, tub aholi o'zlarining ov huquqlarini tiklash uchun sudga murojaat qilgan qog'ozlardagi suratlarini namoyish etdi. Sonnoma san'atini tub amerikaliklar san'atining an'anaviy ko'rinishi degan bo'lardim. Tarixda odamlar urush xotiralarini terilarga tushirgan. Chodirlarga qo'yiladigan teri yoki charm urush kiyimida. Qo'riqxonalar tashkil etilishi, buyvollar yo'qola boshlashi bilan teri kamyob mahsulotga aylandi. Odamlar qog'oz uchun sud va boshqa idoralarga borishardi. Xotiralarini, shaxsiy tarixini yozib qoldirish maqsadida, deydi rassom. Masgoki qabilasi vakili Kristin Kankl o'zining yerni qaytarib olish qo'shig'ini kuyladi. Shubhasiz, odamlar Yellowstone'ga endi yashagani qaytmaydi. Endi milliy bog' bu, lekin madaniyatimizni bilishlarini istaymiz. Bu yerlarga, butun Amerikaga egalik qilgan qabilalarni tan olishlarini istaymiz. Boy madaniy merosimiz bor. O'zimiz uchun muhim bo'lgan ko'p narsalarimiz bor, deydi Kankl. San'atkor Petti Boldes mahalliy aholining an'anaviy raqslaridan birini namoyish etdi. U o'z xalqining san'at va madaniyatini saqlab qolishga hissa qo'shib keladi. Ko'p yillar davomida o'zimni qanday his qilishni bilmadim. Xuddi sayyohday, muzeyday gap. Hech narsaga tega olmayman. Zamondoshlarim, shu zamindan chiqqan odamlar bu yerda ishonch bilan yurishlari va faxrlanishlari zarur, deydi san'atkor. Qo'rqxona rahbarining aytishicha, hech kim bu yer tarixini tub mahalliy aholichalik yaxshi aytib bera olmaydi. Ular bu yerlarda Yellowstone milliy parkiga aylantirilmasidan ham ancha oldin yashagan. Ko'p ishlar qildik. Ayniqsa 150 yilligida barcha qabilalar bilan ular bizga yordam berishdi. Park xizmati Amerika tarixini aytib berishi zarur. Yaxshi tomonini ham, yomon tomonini ham, deydi park rahbari Kem Sholi. Sholining aytishicha, bu tadbirlar nafaqat yubiley doirasida, balki undan keyin ham davom etishi kerak. Natasha Mazgavaya, Oydin Sa'dullayeva, Amerika ovozi uchun.